Man просто shokdaman. Nima uchun bu apparatni oldinroq xarid qilmaganimga hayronman. Zararli ximikat tozalov vositalarisiz kichkinagina shu apparatga faqatgina suv solib, O'zidan chiqaradigan qaynoqqina пар yordamida qo'limiz kirmaydigan, hattoki средство lar ham tozalab bera olmaydigan burchaklardagi chirklarni tozalab beradi. 5 xil насадка si bor bu apparat turli xil vazifalarni bajaradi. Ko'zga ko'rinmas har xil mikroblardan tozalab, uyingizni dezinfeksiyalab beradi. Deraza romlar, eshiklar chetidagi to'planib qolgan changlargacha ketkazadi. Oynalarda bitta dog' qoldirmasdan tozalab bergandan keyin bu apparatni sizlarga ko'rsatmasam bo'lmas edi. Bolalarimni mikroblardan himoya qilish uchun hattoki divanlarim ustini hammasini dezinfeksiya qilib oldim. Bu sizlarni ham xaridingiz oson bo'lishi uchun texnika ссылка sini актуальный ga сохранить qilib qo'yaman. Apparatni ishlatib, afzalliklarini ko'rganingizdan so'ng mani eslab duo qilishingiz aniq.